Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Bahatov Bo'lmatbek, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani 9-sonli maktabning 11-sinf o'quvchisiman. Avvalo har insonda orzu havas degan narsa bo'ladi. Shunday endi menda ham orzu havas bo'lgan, shu orzu havas bora bora maqsadga aylangan va endi kelajakda aytadi-ku, Alloh taolo insonga 1% talant berishi mumkin, ammo 99% talantni o'z mehnati bilan erishadi deganday endi har insonda to'siqlar bo'ladi, sinovlar bo'ladi, qiyinchiliklar bo'ladi. Shu sinovlardan o'tganlar o'z kasbining ustasi va mohir insonlar bo'ladi. Endi men bitta san'atkorlik bilan cheklanib qolmoqchi emasman va kelajakda ulkan ulkan bizneslar va ulkan maqsadlarim bor. Shunga qaray intilmoqchiman. Agarda siz mening talantimni baho bermoqchi bo'lsangiz, mening YouTube kanalim bor. Shunda ko'rsangiz bo'ladi. Bahatov Bo'lmasbek deb yozsangiz chiqib kelaman va endi mening kelajakdagi maqsadim va bo'lajak kasbim shu. Qo'shiqchi bo'lish va san'atkor.